Bugungi kunda har bir sohani raqamlashtirish va avtomatik boshqaruv tizimiga o'tish ishlari amalga oshirilmoqda. Xususan Andijon viloyatida tabiiy gaz nazorati va hisobotini yuritishning avtomatlashtirilgan tizimi loyihasini joriy etish samarasini bera boshladi. Bunda yangi turdagi zamonaviy elektron gaz hisoblash uskunalari aholi xonadonlariga o'rnatilmoqda va bu orqali yetkazib berilayotgan tabiiy gaz avtomatik tarzda hisoblanayapti. Andijon shahriga aqlli gaz hisoblash uskunalarini o'rnatish ishlari o'tgan yildan boshlab joriy etila boshlangan. Bugunga kelib 60 mingdan ortiq xonadonlarga ana shunday hisoblagichlar orqali tabiiy gaz yetkazib berilmoqda. Xo'sh, buning afzalliklari qanday ekan? Aholi xonadonlarda bo'lib, iste'molchilar fikri bilan yaqindan tanishdik. E'tibor opa, mana shu gaz hisoblagichlar o'rnatilishi umuman aholi iste'molchilarga qanaqa foydasi bor ekan? Yaxshi, qancha qarz olganingni bilib turasan ekan, birpasda yonar ekan. Bor pul to'lab keluvdim yondi. Endi bu tejamkorlikka bir foydasi bormi? Yaxshi, yaxshi bo'ladi. Masalan, 1 million, 2 million, 3 million qarz olib kelsa, unda qiyin bo'ladi bu. Hozir men 500 ming qarz olgan ekanman, tugul to'lab keluvdim. Bir kunda yaxshi berishdi. Shu yo'nib ishlayapti shundan beri. Viloyat bo'yicha bugunga qadar 109459 ta xonadonga mana shunday aqlli hisoblagichlar o'rnatildi va ularning 105 mingga yaqini dasturlarga ulandi. Hisoblagichlarning 43609 ta ko'p qavatli uylarning xonadonlarga o'rnatilishi rejalashtirilgan bo'lsa, 177404 dona hovli uy-joylarga o'rnatiladi. Mazkur hisoblagichlar yetkazib berilayotgan tabiiy gazni aniq hisob-kitob qilib boradi va iste'molchida noreal qarzdor bo'lishining oldini oladi. Shuningdek, hududdagi barcha xonadonlarda bir me'yorda tabiiy gaz bo'lishini ta'minlaydi. Agar iste'molchida tabiiy gazdan qarzdorlik yuzaga kelsa, avtomatik tarzda avvalo SMS xabarnoma yuboriladi. 3 kun ichida iste'molchi qarzdorlikni bartaraf etmasa, tabiiy gaz ta'minoti avtomatik tarzda to'xtatiladi. Ulug'bek, umuman mana shu iste'molchilarga tabiiy gazni bir me'yorda yetkazib berish tartib tamoyillarida yangiliklar bo'ldi. Umuman mana shu tabiiy gazni hisoblagichlar, elektron hisoblagichlar orqali yetkazib berilyaptida. Bu fuqarolarga, iste'molchilarga qanchalik foyda beradi? Bu yangi gaz elektron hisoblagich uskunalarimiz fuqarolarda birinchi navbatda hudud inspektorlari tomonidan qo'shib kirgizib yozilishlari, ortiqcha hajmlar kirib qolishlari, noto'g'ri hisob-kitob bo'lib, ta'minot, gaz ta'minoti bilan iste'molchining o'rtasida e'tirozlar kelib chiqishini oldini oladi. Shaffoflik bilan hisob-kitoblar yurgizilinadi. Iste'molchiga qarzdorligi yuzasidan ogohlantirish xati keladi. Ogohlantirish xati kelganda elektron hisoblagichlarda onlayn orqali to'lovlarni amalga oshirib keta oladi. Hech qanday inson omili aralashmagan holatda elektron gaz hisoblagich uskunalari orqali hisobotlarni yurgizish mumkin. Endi bundan avvalgi holatlarga ham e'tibor qarataylik. Avvalgi holatlarda gaz hisoblagichlar bo'lmagan taqdirda umuman xonadonlarda kvadrat metriga mi yo jon boshiga qarab turib mana shu hisoblash amalga oshirilgan. Bu qanchalik tejamkorlikka bir yordam berdi? Gaz hisoblagich uskunalarini yo'qligi paytida uyda isitish hajmi va loyiha texnik hujjatlarida ko'rsatilgan abyomlarda ikkita xonada yashasa ham uchta xonani hisobi loyiha texnik hujjatda dasturga kiritilgani bo'yicha bo'ladi. Bunda iste'mol qilgan gazini haqqida o'zini to'laydi. Boshqa ortiqcha bu yoqdan hisob-kitob qilmaydi. Qaysi birida iqtisod qilinishi ko'proq bo'ladi? Albatta, gaz hisoblagich uskunasida hisob-kitobda iqtisod bo'ladi. Endi xonadonlarni o'zida ham energiya tejamkor vositalardan, isitgichlardan foydalanish qanchalik foyda beradi? Gaz hisoblagich uskunasi qo'yilgandan keyin xonadonlarga energiya tejamkor zamonaviy gaz jihozlarini qo'ysa, gaz yong'ichlarini, sertifikatlangan gaz yong'ichlarini qo'ysa, hozirgi zamonaviy kotellar bor, mana xonadonlar stadion, konforkalar bor, shularni qo'ysa, o'zi hozirgi holatlarda ancha energiya tejamkorlik bo'lib, 30-40% 50%gacha iqtisod qiladi. Mablag'ini ham, tabiiy gaz hajmini ham, bizga ham foydasi bor, keyingi iste'molchilarga yetkazib berishimizga hajmlarda foydasi bor. Xonadon sohibini o'zini mablag'idan iqtisod qiladi, 50%gacha iqtisod qiladi. Tabiiy gazdan qarzdorlik mavjud. Onlayn orqali to'lovni amalga oshirdi, lekin xonadonda gaz yonmadi. O'zini hududiy inspektorga murojaat qilish o'rniga ana shu fuqaro iste'molchi o'z boshimchalik bilan gaz hisoblagichni olib qo'yapti. Bunga qanday tartibda chora ko'riladi? Elektron gaz hisoblagich uskunalarini xonadon sohiblari o'z boshimchalik bilan olib yuborsa, bizga
signal beradi. Şu signal asosida kelib 2018-yil Vazirlar Mahkamasining qaroriga asosan qayta hisob-kitob qilinadi ko'rsatilganlar. Endi iste'molchilarimizga shuni ta'kidlab o'tamizki, masalan shu mahallamizda to'liq bitta mahallada har bitta xonadon elektron gaz hisoblagich uskunasi o'rnatilsa, energiya tejovchi gaz jihozlaridan foydalansa, gazni yetkazib berayotgan tabiiy gazimiz iqtisod qilinib, bu yerdan iqtisod qilinayotgan gazlarimiz keyingi mahallalarda undan keyingi tabiiy gaz yetib borish qiyin bo'lgan mahallalarga ham yetib borish imkoniyatlarimiz bizda mavjud bo'ladi. Afsuski, iste'molchilar orasida qarzdorlik bo'yicha avtomatik tarzda tabiiy gaz berishni to'xtatilgandan so'ng o'z boshimchalik bilan elektron gaz hisoblash uskunasini yechib olib, rezina shlanglar orqali tarmoqqa ulanib olgan va tabiiy gazdan noqonuniy ravishda foydalanayotganlar ham yo'q emas. Faqatgina o'zini o'ylovchi bunday iste'molchilar sabab hududdagi gaz ta'minotida o'zgarishlar, ularni hisoblashda esa xatoliklar yuzaga kelishi mumkin. Hudud gaz Andijon gaz ta'minoti filiali mutasaddilari Andijon shahridagi xonadonlarni xatlovlardan o'tkazish jarayonida iste'molchilar tomonidan gaz hisoblash uskunasini olib qo'yish, tamg'a buzilishi, loyihadan tashqari gaz jihozlarini o'rnatib olish va shunga o'xshash holatlar aniqlandi. Yechib olingan elektron gaz hisoblash uskunalari qayta o'rnatilib, o'tgan davr uchun me'yor asosida qayta hisob-kitob qilindi va iste'molchilarga nisbatan jarimalar qo'llanilmoqda. Jumladan, birinchi chorakda viloyat bo'yicha 6794 ta holatda ana shunday qonun buzilishlar aniqlanib, qayta hisob-kitob amalga oshirildi hamda ularga nisbatan 10 million 332 ming kub metr gaz hajmi hisoblandi. Bugun har bir iste'molchi foydalanilgan tabiiy gaz uchun to'lovni elektron tarzda amalga oshirish imkoniyati mavjud. Buning uchun Click, Paynet, Oson va shu kabi ommaviy foydalanishda bo'lgan elektron to'lov ilovalari orqali uydan chiqmay, ishlatilgan tabiiy gaz uchun hisob-kitoblarni amalga oshirish uchun qulay imkoniyatlar yaratilmoqda. Iste'molchilar esa foydalanilgan tabiiy gaz uchun o'z vaqtida to'lovlarni amalga oshirsa, qo'ni-qo'shnilari va mahalladoshlarini ham bir me'yorda tabiiy gaz bilan ta'minlanishiga hissa qo'shgan bo'ladi. Ilgari vaqtlarda hali ko'pincha bir-birimizni oldardik. Endi bu gaz hisoblash uskunalari mana hozir yaxshi bo'lib qoldi. Birinchidan ishlayotgan u yerdagi odamlar uchun ham qulay bo'lib qoldi. Shunisi yaxshi. Oldingiga qaraganda hozir yaxshi bo'lib qoldi. Pulingizga qarab yoqasiz. Gazimni o'chirib qo'yapti, yugur-yugur yo'q mana. Hozir yomon emas, yaxshi. Pulingizga qarab yoqasiz. Asab buzilmaydi. Eng yaxshi tomoni asab buzilmaydi. Qacha SMS keladi. SMS kelib, mana oldindan o'chiraman. 3 kun oldin aytar ekan. Bizga inspektorlar shuna 3 kun buni aytadi dedi. Borib, darhol borib to'lab qo'ysangiz, ko'nglingiz xotirjam, qalbingiz ravshan. Haligi biroz bitta qo'shni to'lab, boshqasi to'lamaydi. Yo bo'lmasa to'lagan kvitansiyasi yetib borib tushmasdi. Qanaqangi noto'g'ri ishlar bo'lgan ekan, hozir hozir korrupsiyadan oldi olinyapti, islohotimiz mana mana shundan ko'rsatyapti. Hech kim chim oldashi, shunda borib paynetga chiqib to'laysizmi, banka borib oldindan to'lab qo'yapmiz. 5000 hisob to'lab deyman, baribir o'zim shotalab turar ekan deyman. Hozir shotamda telefonga qarasam, 250 ming hisob haqingiz bor deb kelyapti. Qarang, haqingiz bo'lsa ham aytadi. Uni ko'rib yana xotirjam bo'lataverasiz. Ha, bemalolatingiz o'rinsa, o'rib, nimangizni qilib. Oz qolganda kelyapti. Jicha oz qoldi, deyapti. Shuningdan to'lab qo'yapmiz. Bu xalq uchun juda katta foydasi, katta narsa. Eng asosiysi xalqni asabiga tegmaydi. Mana shu islohotlarni mashinadan ko'rsa tushunsa bo'ladi. Tabiiy gaz nazoratining avtomatlashtirilgan hisobga olish tizimi loyihasini Asaka tumanida ham joriy etish ishlari jadallik bilan olib borilmoqda. Tumanda jami 20293 ta tabiiy gaz iste'molchilari mavjud bo'lib, shundan 4297 nafar ko'p qavatli uylarda, 15996 nafar esa hovli uylarda istiqomat qiladi. Shu kunga qadar 8432 nafar aholi xonadonlariga aqlli gaz hisoblagich uskunalari o'rnatib berildi. Xususan Oltinko'l tumanida ham bu ishlar yushqoqlikda amalga oshirilyapti. Bizning mahallamiz mana maslahat ittifoq mahallasi, Obod mahallasi dasturiga tushib, hozir ancha o'zgarishlar bo'lyapti. Endi hozir bir chekadan aytadigan maktabimiz nuldan boshlanyapti mana. Bog'chamiz qurilyapti, tirkatash quryapti. Shuning qatorida mana gaz xodimlari hozir 270 ta xonadonlarimiz bor. Hozir shu xonadonga zamonaviy, rosa zo'r aqlli chuvchilar o'rnatyapti. Bekariga hech qanaqa bir muammosiz. Bundan xalq ham xursand, faollar ham. Bo'lgan fuqarolar vaqtida borib pulini to'layapti, davom etib ketyapti. Bir oylar sharoitiga qarab endi o'chib ham qolyapti, nima endi o'chib qarzimdan keyin albatta o'chadida. Boryapti, endi bir kun yarim kun boryapti.
pulni to'layapti. Orqasidalar xodimlar kelyapti. Rahmat, bundan juda xursandmiz. Tom tumanida 3148 ta xonadonga aqlli hisoblagichlarni o'rnatish ishlari rejalashtirilgan. Dehqonobod mahalla fuqarolar yig'ini o'ramidagi Amir Temur ko'chasi tabiiy gaz ta'minotining 2 bosqichli tizimiga o'tganligi sababli har bir hisoblagich maxsus regulyator bilan o'rnatilmoqda. Shu kunga qadar tumandagi 1547 ta xonadonga hisoblagichlar o'rnatilib bo'lindi. Shuningdek, mutaxassislar tomonidan har bir o'rnatilgan hisoblagichlarni o'z vaqtida dasturga biriktirish ishlari ham olib borilmoqda.